Hamma pulni yutqizdingmi? Qimor o'ynashni qayerdan o'rganding? O'zim artist yoshligimda. Mashinani zavod qil. Mashinani ham yutqizib qo'ydi mana. Boshqa mashina kuttiribdi nega? Aka, o'tiradigan yaxshimi? Ey yo'qol, o'zi bo'larim bo'lib turibdi. Yosh bolalarni aldab yutish joningga tegmadimi? Tegmadimi? Iya, Qudrat aka. Keling unda o'zingiz, bir yoshlikni eslaymiz. Marhamat.